Endi mana bu shu mollarni hozirgi kunda Qozog'istondan olib kelib sotilayotgan joyi Anguslar xunoj bo'lib yeb ichish qanaqa ekan bularni? Yeb ichishi zo'r. Yeb ichishi. Tinjoni sog'i yeb ichadi. Yeb ichadi. Ha, yeb ichishiga sog'ligiga garantiya. Garantiya. Hozirgi kunda qancha ovqat beryapsizlar ularga? Qanday yem berish kerak ekanmi? Silosi yeb xolos. Hurmatli do'stlar, agarda siz Rossiyaning Krasnodar, Moskva, Sankt-Peterburg shaharlarida bo'lsangiz, O'zbekiston yoki Tojikistonga qaytmoqchi bo'lsangiz, quyidagi raqamlarga murojaat qiling. Yengil avtomobil hamda sprinterlar xizmati yo'lga qo'yilgan. Bundan tashqari chegaraga kirdi-chiqdi xizmatlari ham mavjud. Quyidagi raqamlarga murojaat qiling. Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan men Islom Jurayev. Siz YouTube'da YouTube kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, mana bugun sizlarga Anguslar haqida ozmi ko'p ma'lumot berib, shularni mana sotiladigan joyi ham bor ekan, ko'rsatib o'tib ketamiz. Marhamat do'stlar, agarda videolar yaxshi yoqayotgan bo'lsa, albatta like bosing, sizdan chiqmasin. Keyin o'tgan safar aytgandek, iltimos do'stlar, o'shada bitta kanal bor, ssilkada, o'shani o'tib obuna bo'linglar degandik. Kattadan katta rahmat, o'zimizni muxlislarimiz hammalaring to'g'ri tushunib o'tdilaring, kommentariyalarni ham o'qidim hammasini bir ikkitasi. Bunda yozibdi, bunda yozibdi, lekin hammaga rahmat baribir. Shu do'stlar desangiz, sizga o'xshagan obunachimiz deysiz, sizlar tarafdagi bilan hamma narsani mana chiqarib beryapmiz. Mana Angus mollardan ham ma'lumot berib chiqaryapmiz do'stlar. Ash pastda kommentariyaga tushsalaring, o'sha joyda ssilka bor, boshqa kanalning ssilkasi. O'sha kanalga o'tib, obuna bo'lib qo'yishingizni so'rayman. Agar kimda-kim o'zi muxlislarimiz hurmat qiladi, videoni ko'rib bo'lgandan keyin o'sha joyda bizni o'zimizda akamizni to'g'risiga ssilkasi bor, kommentariyada tushsangiz turadi. O'shanga o'tib obuna bo'lib qo'yishingizni so'raymiz. Hozir esa mana videoni ko'rsataman. Videoni oxirida ham eslatib qo'yaman, xotirjam videoni ko'ravering. Marhamat do'stlar. Endi mana bu shu mollarni hozirgi kunda Qozog'istondan olib kelib sotilayotgan joyi Anguslar xunojinlari bu yerda, novoslari bormi? Yo'q, novos yo'q, hammasi xunojin. Bo'g'oz-a bular. Bo'g'oz. Bo'g'ozi ham bor, qitmaydi. Unachini ham bor, kichkina qochmagan. Ha, kichkina qochmagan. Mana bunaqa kichkina qochmagan xunojini ham bor ekan, bo'g'ozlari ham bor ekan. Shularni hozir ko'rib tanishtirib beramiz. Hozir necha oylik deysiz? Mana u mashinalarda masalan orasida kattaroq bo'g'ozi ham bor deyapsiz-a? Yangi qochgan ular hamma. Yangi qochgan. Necha oylik qochib qolgan? O'sha tug'adigani ham bor, bir 7 oylik, 8 oylik. 7 oylik, 8 oylik. Mana ular yoshroq ekan, 1 yoshdan o'tgan bo'lsa, mana bu yerda mana kattarog'i bor ekan. Mana. Zoti tozasi ekan, ko'ryapsiz. Orqadan ham ko'rsataydi, orqalari ham keng-keng. Naqaysa ekan ular mana ozg'irroq ekan, xuddi shunday ozg'irroq, qaysidir biri ozg'irroq, mana turayotgani ham ancha katta ekan. Mashinalar sotiladi, bo'g'ozligi yangi 2-3 oylik bo'g'ozdan boshlab 8 oygacha tug'aman deganlari ham bor ekan. Hop, oqlarini qanaqa deyapsiz? Bular ham Angusmi? Bir bola deydi nomini. Nomi boshqacha. Ha, nom bosh. O'rtani oq bosh bilan, qizil sigir bilan, qizil oq boshli bor-ku. Ha. Shu bilan chachtirilgan Angusni. Angusni chachtirilgan, qora bosh oq turganlari. O'shalar chachtirilgan deyapsizmi? Ha, Angusni. Bular yangi kelib, hali mohonalar bitmasdan shu yerga qamab qo'yilgan. Nima sababdan bu yerda turib tursangiz, bular chunki mohona hali bitmagan, bular yangi kelgan. Ko'paytiraman deydiganlarga. Xo'p, yeb ichish qanaqa ekan bularni? Yeb ichishi zo'r. Yeb ichishi. Tinjoni sog'i yeb ichadi. Yeb ichadi. Ha, yeb ichishiga sog'ligiga garantiya. Garantiya. Hozirgi kunda qancha ovqat beryapsizlar ularga? Qanday yem berish kerak ekanmi? Silosi yeyapti xolos. Faqat silos bilan boqyapsizlar. Silos bilan suv berishyapti ekan xolos bularga hozir. Xunojinlari yaxshi ekan. ko'paytirishga o'xir qilib qo'yishibdi vaqtinchalik, shunga mana olib kirib silosni berishar ekan. Ovqatlar deb to'yib yotishibdi. Nechma xil silos beryapsizlar? Hozircha endi bir rejimga tushmabdi ekanda, qonni to'yguncha beryapsizlar. Yeyman desa yurar ekan silosga. Suv berilyapti, yeb ichishi hamma yog'iga garantiya deyishadi. Xo'sh, ularni qanchadan narxi masalan taxminan aytadigan bo'lsangiz, живой vesiga bo'ladimi yo turishcha savdo? Kelishamizda. Kelishilaveradi, turishcha savdo. Kelaga ham turishiga. Turishiga, kelaga. Ha, kelaga yo'q-a, shu turishiga ko'ra bo'g'oz bo'g'ozmas deb turib,
shunga qarab savdolashib kelishaveradi. Chatishgan boshoqlardan, manolardan ham bor ekan. Hozir bu yerda necha bosh bor? 43 ta angus bor. Hammasi xunojini. Narga ana oq boshdan 17 ta. Narga mana oq boshidan plus 17 ta bor. Oqdan 7 ta. Oqni o'zidan 7 ta bor ekan. Hozircha hisob kitobda shu. Nomerlarini qo'yib qo'yamiz. Mobodonda qiziquvchilar bo'lsa, o'sha nomerlari chiqadi. Bundan tashqari, agarda qachondir ko'rsangiz nomer yo'q bo'lsa, demak, sotilib tugab qolgan. Agar yana kelib qoladigan bo'lsa, yana nomerni qo'yib qo'yamiz. Shunaqa holatim. Nomerlarni topolmadim, qayerda ekan, nima ekan deb, masalan, ba'zilarda tushunmovchilik bo'ladigan bo'lsa, shu narsalarga e'tibor berib qo'yaverasiz. Endi o'shunaqa do'stlar, pul masalasida to'g'risi gap ustida turib savdolashganda aniq bo'ladi. Ko'pchilik taxminan aytishadi, narxi qancha ekan. Endi buni bir narsa deyish qiyin. Mana aytaylik, mana bitta yotgani bo'lsa, mana turgani boshqacharoq, yotgani boshqacharoqda. Hozir endi bu yotganda narxini aytsak, turgan yotganga qimmat deysiz. Masalan, mana tik turgan kichikroq bo'lsa, unga qimmat deyishingiz mumkin. Mana o'zi kattaroq bo'lsa, bu arzonroq deyishingiz mumkin. O'rtacha narxini qo'yg'i suyug'i optimga ham kelishaveradi. Hammasiga ham kelishaveramiz. Hammasini oladigan odam chiqsa ham deyishyapti. Ana endi yaxshi, mana orqalari keng, yaxshi ekan. Bular hali kurashchi chiqarmagan, buzoq kichini hammasi. Chiqargan, uni kattalari chiqargan, o'zi qochganlari. Ikki tish. Ikki tishmi? Katta o'sha bo'g'ozligi anchalik bo'lib qolganlar, ikki tish bor o'sha. Lekin yuz ko'rinishi bulardagi hammasini qarasangiz, yosh buzoqchalarga o'xshaydi. Mana kattaroqlar mana yerda bor ekan. Mana o'zi kattaroq o'xshayapti mana. Bitta mana o'zi kattaroq, mana o'zi kattaroq ekan. Pasportlar ichi hammasi firmaniki. Kattaroqlari bor ekan, boshi oq. Xo'sh, bularni boqish masalasida, hop, novoslari nechkilagacha borardi, xunojini nechkilagacha borardi? 1,5 tonnagacha. 1,5 tonnalisini ham ko'rgansiz, a? Xunojinlarichi? Ha? Egizak tug'adi bular. Katta sigir bular. Egizakka egizak ham ko'p tug'adimi? Hammasi 200 odam tug'adi. Hammasi egizak tug'adi bular. Bular angusdan hammasi 200 tug'adi. Yo'q-a? Anguslar egizak tug'adi deyshap. Xo'sh, hozir mana katta bo'g'oz deyapsizlar-ku, aka. 8 oylarga yaqinda tug'adigani ham bor. O'shalarga masalan veterinar qo'l solib ko'rdimi, egizak bolasi bormi yo'q? Qo'l soldirmaymiz. Ha, qo'l soldirmaysizlar. Buni ham jonivorki. Yo'q, yaxshi, o'shani bir baribir tushunganlar qiziqib so'rashi mumkin-da. Qo'l soldirmaymiz, umuman hayvonga qo'l soldirmaymiz. Ha, umuman qo'l soldirib, bularni qiynab yurishmas ekan bu jonivorlarimizni. Mana shu. Mana katta, mana katta oqlar ham bo'g'oz ekan mana. Mana oqi ham o'sha yaqin orada tug'adiganga o'xshaydi, uncha. Ancha bolasi katta bo'xshab qoptida mana. 8 oylik. 8 oylik deb taxminan aytilyapti. 8 oylik ekan. Molxonamiz bitsa, keyin xudo xolasa yana u postoyanni bo'lib turadi iloji boricha. Xudo xolasa yana bo'ladi. Bir imkon qilishibdi, shuni topib olib kelishibdi mana. Imkon darajasida yana bo'ladi deyishyapti. Molxonalar bitib qolsa hali molxonadan ham kelib syomka qilishga harakat qilaman. Sigirlarini hozir u yoqda. Hozir narigini ko'rsat. Qaysini bosh oqdimi? Mana bosh oq. Mana u qorani. Mana shu ham bo'g'oz deyapsiz-da. Necha oylik bo'g'oz o'sha? 3-4 oylik. 3-4 oylik. Kichikroqlari ham bor ekan, bo'g'oz yaxshilari ham bor ekan. Tanlab-tanlab olinaverar ekan. Ularni xunojinlari, sigirlarini endi men ko'rganimda 600 kilo, 700 kilo tirik vazniga gacha boradi deyilyapti. Sigirlar ham katta bo'lib ketar ekan, birinchi tug'ishi, birinchi tug'ishdan keyin yana o'sib-o'sib kattaradi-yu, molam.
kamiga yana egizak tug'adi deyishyapti. Egizak tug'sa, egizak tug'adigan mol yana ham kattaroq ketadi. Birinchisiga bilmadi, qiynalmasa kerak egizak tug'ogani. Endi nima deymiz yana? Qaytani gapirib o'tib ketsak bo'ladi. Qolgan masalan kamchiliklar, xatolar bo'lsa uzr so'raymiz. Tushunmagan joyingiz bo'lsa, telefonlashib, telefon nomerini qoldirgan bo'lsak, o'sha yerdan xabarlashib bilib olaverasiz. Mana do'stlar, hozir sizlarga anguslar haqida mana video chiqarishga harakat qildik. Ko'ring, mana oluvchilar uchun, mana qiziqqanlar uchun O'zbekistondan olaman deganlarga. Endi mana marhamat qilib, bizni ham iltimosingizni qoldirmasdan shu pastdagi opisaniyada, kommentariyaga tushsangiz, ssilkada opisaniya turadi. O'sha ssilka orqali o'tib, narigi kanalga ham obuna bo'lib qo'yishingizni so'raymiz. Marhamat do'stlar, lekin tushunganlar, bilganlar uchun kattadan-katta rahmat. Gap yo'q, sog' bo'linglar.